Hurmatli muxlislar, qo'limizdan kelgancha mana sizlarga video rolikni taqdim etdik. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Sizlardan iltimos, video rolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like tugmasini bosishingizni so'raymiz. Gentra. Yili 2015 ekan. Mashinani kraskasi toza. Kraska yo'q ekan mashinada. Xo'p. Holati normalni. Probeg qancha edi? Probegi? 73 ming probegi bor ekan mashinani. Xullas, ikkinchi pozitsiya. 73 ming yurgan ekan. Nechinchi yil ekan? 15 yil. Mashinani kraskasi toza ekan. Xullas, balonlari yangi. Balonlar. Benzin mi ki? Benzin mi? Temir metan mı? Temir metan. Xullas, mashinani narxi 12,5 mingdan tushib berilarkan, kami bor ekan 12,5 ming tushib berilarkan. Mana balonlar hammasi bir xil normal holatdagi balonlar. 12,5 ming narx aytilyapti, kami bor ekan. Telefon nomerimiz 90lik kodi bilan 305 74 67. 305 74 67, bemalol telefon qila olasizlar. Hop, Nexia 2 2015-yil. Temir metal. Temir metan, lüks kondisioner ekan. 2015-yil mashina. Hop, gibrid motor sons deyiladi. Temir metani bor ekan, mashina ham metan qo'yilgan. Toza. Kraska toza. Holati normalni mashinani. Hop, mana balonlari yangi ekan, balonlar. Mana hamma baloni yangi balonlar. Holati a'lo darajada ekan mashinani. 2015-yil. Biz buni probegi qancha yurgan ekan endi? Probeg 60 ming kilometr yuribdi probegi. 60 ming yurgan ekan mashinani. Xullas, kraskasi toza, 8200 ozgina tushib berilar ekan, 8200dan. Hop. 94lik 136 0200 mana shu nomerga telefon qilsangiz 8200dan ozgina tushib beriladi. Mashina toza, lyuks kondisioner, temir metallari, balonlari yangi. O, bu 05. 05 yili, 83 yil ekan mashina. Mana balonlari yangi to'rtalasi ham. Xullas, mashinani temir metani bor. Holati normal bu mashinani. A'lo darajada. Temir metan. Alo.
Holat a'lo darajada ekan mashinani. Polni. Men boshqa bozorga chiqdim. Bular sotib boraman endi. Shunga qilingan ekan polni isti. Mashina bozori bor, mashina bozori. Holati a'lo darajada Alloh mashinani. Polni navro turingan ekan. Telefon nomerini bersang, bitta turib olaman. Mashina balon yaxshi. Balon yangi, xullas. Ana motor, motor ham 05 ekan. Xullas, mashinaning narxi 25 million aytilyapti. Ozgina kami bor ekan. Polni shunga ekan mashina. 25 million kami bor ekan. Telefon nomerimiz 90-177-66-44. Bemalol telefon qilib olasizlar 277-66-44. Hozir o'rtamga telefon qilaman, shu yerda ovoladi sizni. Hop, Nexia bu lyuks konditsioner. Xullas, mashinaning kraskasi toza ekan. 2009 yili. Mana konditsionerlari bor, xullas, motor Dons. Yili 2009. Mashinaning kraskasi toza ekan, kraska umuman yo'q ekan. Holati normalni. Ichlari, xullas, mashinaning holatlari a'lo darajada ekan, magnitofonlarga monitorlar qo'yilgan ekan, probegi 322 000 probegi bor ekan. Mashinaning holatlari a'lo darajada. Xullas, kraskasi umuman yo'q, toza. Temir metani bor ekan. Xullas, mashinaning narxi 5800 ekan, 5800 dan tushib berilar ekan. Kami bor, xullas, metani bor mashinada. Holati a'lo darajada. Balonlari ham yangi ekan, balonlar. Xullas, holati zo'r, a'lo darajada. Telefon nomerimiz 90 Turli kodi bilan 497-22-06. Yana bir telefon qilib olasizlar. Mashina zo'r, xullas, holati a'lo darajada. Kami bor, 5800 dan tushib beramiz. 2009-yil, temir metan, 300 mingdan oshiq probegi bor. Xullas, mashinaning kraskasi toza. Bu yerda bitta ikkita shilingan joy bor, xolos. Keldim uje. Bu mana shu mashinamiz mana 2015-yil Gentra 11 mingga baraka bo'ldi. 2015-yil toza ekan. Mana shu 11 mingga 80 ming yurgan ekan, 11 mingga savdo bo'ldi mana shu mashina. Toza ekan kraskalari mashinaning. Pozitsiyasi 2 ekan. Ikkinchi pozitsiya sotildi xullas. 11 ming dollarga sotildi. 2015-yil toza ekan mashina. Bu Gentra 2018-yil toza. Toza. Balonlari yangi mashina. Voke. Mana lyuklari bor.
Karobkasi avtomat mana. Avtomat karobka. Probeg 4000 yuribdi mana. 4000 km yurgan xolos mashina. Xullas toza avtomat karobka. Lüks mashina xolos. Mashina benzinda. Benzin. 2018-yil balonlari yangi xullas hamma joyi toza normalniy mashina. Ha. Bo'l. Bagajlar ham mana yangi hali zapaskalari ham tushib yo'q mashinani. Zapaskasi umuman tushib yo'q yerga. Hali kim ayni qani kim oladi? Yangi mashina. Biz mashinaning narxi nechta ekan buni? 17.5 ming tushib. 17.5 mingdan tushib berilar ekan. Qancha yurdi? 17.5 mingdan tushib berilar ekan mashina, 3-chi pozitsiya. Xullas mashina 2018-yil toza. Xo'p, telefon nomerimiz 90-lik. Xo'p, bizga qaragan nomer nechun? 272-2242. 90-lik. 272-2242. Mana shu nomerga telefon qilib olasizlar. Xullas mashinani probegi ham oz, mashinani o'zi ham toza. Xo'p, Cobalt. Bu Cobaltimiz. Toplaymi? Holati normalmi? Mana balonlari yangi. Probegi mana 4600 km yurgan ekan mashinaning probegi. Poli laqlangan. Uning holati normalniy. Kraska toza, umuman kraska yo'q. Yili 2018 ekan yili. Bu bo'ldi, hamma mallari yangi mana. Ha, darim da, nonni ish qiyin. Chiqadi. Non bor, olib beraman 1.5 ming. Yo'q. Obi. 1.5 ming ham hozir hanna. Mashinaning 2-chi pozitsiya. Balonlar yangi. Xullas mashina a'lo darajada. Mashina 4000 yurgan ekan. Pulim nechi pul buni? Xo'p, aka, bu 11800 dan tushib beriladi. 11800 dan tushib berilar ekan. Xo'p, farmagan nomerni bilasan? 582-29-29 90-lik kodi bilan 582-29-29 bunga telefon qilib olasizlar mana shunga. 582-29-29 561 561 ozgina adashibmiz. 561 ekan telefon nomerimiz. 561-29-29 90-lik. Hozir noto'g'ri aytibmiz, bilmayapmiz. Xullas 561 ekan. Bizga kerak, olib ketinglar. Yili 15 ha buni. Kimga gapiryapsiz? Bu nima degan? Nima deb yozibdi? Qarang. Nima degan? O'rus tilida yozgan. Gapiryapman, ha. 17. 2 ta narsani sezyapsiz, deyapti, mana shunaqa deyapti. Birinchi bilan tushuntiraman, deyman. Ekalamiz. Xullas 2015 ekan bu Cobalt. 2015-yil balonlari yangi mana. 7000 yurgan ekan 15. Ekalamiz sezmayapti. O'p mashinani kraskasi toza. Ekalamiz sezmayapti.
Xo'p, mashina 2015-yil, probegi 7000 km yuribdi. Mashinaning holati normalni. Maqtoyning ko'zlari tezgan. 7700 km yurgan ekan mashina, toza. Ana. Mashina 2-chi pozitsiya. Pulu 10 yarim mi? Ha, 10 500 mi? 15 mi? Xullas, mashinaning narxi 10 yarim mingmi? 11 yarim ming ekan bu narx. 11 yarim ming. Shu berlar ekan. 11 yarim ming narx ekan. Mashina toza. Telefon nomerimiz 90-561-29-29. 90-561-29-29. Bemalol telefon qilasizlar. Xo'p, Gentra. Kraskasi toza ekan buni. Mashina 2-chi pozitsiya ekan. Nomeri 2015-yil ekan. Mashinaning injektor metani bor ekan. Xullas kraskasi toza. Temir metan. 96. Kraskasi toza. Ijesh metan. Sidinalari sid ekan bu mashinani. Biz temir metan 96000 probegi bor ekan. Kraska toza ekan, umuman kraska yo'q ekan. Bu mashina narxi 11 yarim ming aytilyapti. Mana mashinada bor deydi. 11 yarim ming. Hozir necha berilar ekan? Telefon nomerimiz 972-22-42 mana shu nomerga telefon qilasizlar, mashina toza. Voy, Yusuf aka, nechi pul? Pul 10 ming. Xo'p, 2017 ekan. 2017-yil. Toza. Nega? Yutib chiqarasan. Nima qilasan? Nomer Muzaffar aka nomerini qo'yib chiqaradi. Muzaffar aka nomerini qo'yib sotuvga. Xo'p, mashina toza ekan. Ballari yangi ekan. Mashinani yurgan probegi 35 ming ekan. 2017-yil 35 ming yurgan ekan mashina. Hop, yurgan probegi 37 ming ekan, 37 ming. Xullas, mashinaning holati a'lo darajada. Kapotni ichini. Hozir. Oldini ichini olmadizmi? Ochib beraman. Hop, mashinani 37 ming probegi bor ekan. Xullas, 2017-yil toza, yangi mashina. Buni ko'rinadimi yo'q? Mana holati. Normal mashinani temir, temir metani bor ekan. Orqalardan yuzoq yuzsiz yonlari ham ko'rinadi. Biz mashina toza. Umuman kraska yo'q. Ikkisimi bu? Birmi? Buni narxi 13 mingdan tushib berilar ekan.
13000'den şu verirler ki maşına dedim. Tozda pulu gelişe 2017 yıl haleti zor. Telefon numaramız 90-561-29-29. 90'lı görünen 561-29-29. Hop, kobalt. Toza ekan. Temir metan bor ekan. Gazmi metan? Kiraskacha aka. Moshinaning holati a'lo darajada ekan. Balonlari yangi ekan. 16 ga 17 ekan yili. Moshinaning kraskasi toza. Kraska yo'q. Moshina yevro ekan ha u. 2 yevro, 5 konditsioner, dinamik. 2 euro 5 konditsioner sidinalar isirgan. Mashinaning kraskasi toza, umuman kraska yo'q ekan mashinada. Bosh holati normal. A'lo darajada. Mana balonlar yangi. Moshinan narxi 10800. 10800 ozgina tushib berilar ekan. Qirq bir ming pulabek ekan mana. 41000 km yuribdi mashina. Temir metallari bilan xullas 10800dan tushib berilar ekan. Moshina 2 yevro, kraska toza. 16 ga 17 deyishdi mana. Temir metallari bor mana. Toza. Telefon numaramız 90-272-22-42. 272-22-42 90'lı kodu bulan. Bu 2018 yili. 2018 yili ekan, xullas mashina yangi, yurmagan. Toza. Zavoddan qanday chiqqanmiz, shunday turibdi ekan bu mashina. Toza. Umuman, deshki, balonlari ham yangi turibdi. Mashinaning holati a'lo darajada. Yurmagan probeg ekan, xullas mashinaning narxi 10.5 mingdan ozgina kami bor ekan. Hop, Nexi 2. Bu Nexi 2 ni oldi kapot bilan trilajda kraska bor ekan. Kraskasi 2 ta detalda kraska, xullas mashinani yili 2014 yil temir metani bor ekan. Temir metan 2014, xullas chap tomonda trilada, keyin o'sha oldi kapotda kraska bor ekan. Qolgan joylari toza, suyagi butun ekan mashinani. Ichiga o'tmagan ekan kraska. Kimning 14 120 ming yurgan ekan. Yana
120 ming probegi bor. Unda mashinaning narxi 7800 dan narxi kelyapti. Ozgina tushib yerlarga 7800 dan. Mashinaning holati a'lo darajada toza. Yetkazib o'yin yetkazib. Hali. Rahmat, ketdi. Narigisida. Arqasida. Ketdi.